Ko'p odamlar so'rashyapti, bunga staj kerakmi, kerak emasmi? Assalomu alaykum, Nushoba aka o'quvchilari. Bizani do'konimizda yana yangi mahsulot, Xmsdan pompa 76 ствол, 12 kalibr, 4+1. Sifati a'lo. Ikki xil rangida bor, kamuflyaj и sintetik qora rangida. Beshta чок i bo'ladi komplektida, mana 1 dan 5 gacha. Sifati a'lo darajada, yengil, qulay. Kelinglar, olib qolinglar. Bular скидка da, 10% chegirmada. Qora rangi 500 dollar, скидка da 450 dollar bo'ladi. Kamuflyaj rangi 550 dollar, скидка da 495 dollar bo'ladi. So'mda savdo qilamiz. Kelinglar, olib qolinglar. Ko'p odamlar so'rashyapti, bunga staj kerakmi, kerak emasmi? Yo'q, bunga 10 yil staj kerak emas. Bu самозаряд deyiladi, 4+1 pompa. Bunga 10 yil staj kerak emas. O'zinglar inspektorlardan ruxsatnoma olsanglar bo'ldi.